Joriy yilning 23 iyul kuni kechki payt 3 nafar fuqaro o'zaro til biriktirib, Yangi hayot tumanidagi yangi qurilayotgan uylardan fuqaro Nurlibek Saparaliyevga tegishli bo'lgan mulkni o'g'irlab ketishadi. Tuman ichki ishlar xodimlari o'g'irlangan mulk umumiy qiymati 4 million so'mga yaqinligini aniqladi. Jinoyatchilarning shaxsiga aniqlik kiritilgandan so'ng ulardan 2 nafari qo'lga olinadi, bittasi esa qochib ketadi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasidan o'rin olgan. Surishtiruv va tergov davomida aniqlanishicha 3 nafar fuqaro Yangi hayot tumanidagi yangi qurilayotgan uylarda ustachilik bilan shug'ullanadilar. Ish yakuniga yetgach, xonadon egasi va ustalar o'rtasida belgilangan ish haqi yuzasidan kelishmovchilik yuzaga keladi. Xizmat haqini kam olgan ustalar huquqni muhofaza qilish idoralariga murojaat qilmasdan o'zlaricha harakat qiladilar. Ikkitasiga pul berdi. Sheriklar. Ha. Sizkini keyin beraman dedi. Keyin bittasini men pulini olib, taksi chaqirib uyiga jo'natib yubordim. Nargisi qoldi men bilan. Mayda chuda oldik, ichdik, yedik. Uyiga bordik. Endi mayli bo'yniga gulmasin bu bolani deb yana qaytib keldik. Qaytib kelsak, ikkita bolani aqqa ishga, men o'zimni baqqa ishga, endi dogovor bo'yicha ishlash kerak. Bu bitta uyni tugatmasdan aqba. Endi nuri unaqa emas desam, yoki men balonjodan pul olganman, spadonjodan pul olganman, nima qilishim kerak? Shunaqa emas, savandi. Keyin perforator, to'rulon aboy, kile, mayda chuda. Ali atverke hamburg kusatka misal. Osha xolos. Pishaymo ma aboylarni qaytardik, zararli qopladik. Xonadonidan 4 million so'mga yaqin mol-mulk o'g'irlab ketilgan fuqaro ichki ishlar xodimlariga murojaat qiladi. Gumonlanuvchilardan 2 nafari Toshkent shahrida qo'lga olinadi. Bittasi esa Namangan viloyatiga qochib ketadi. Jinoyat qidiruv bo'limi xodimlarining tezkor harakatlari davomida 3-chi gumonlanuvchi ham qo'lga olinadi. Mazkur holat yuzasidan gumon qilinuvchi tarqatish jalb qilish hamda u bilan bog'liq tergov harakat o'tkazish maqsadida bir necha marotaba chaqirtirishga qaramasdan u hech qanday aybsiz ekanligini, jinoyat sodir etmaganini vaj qilib, tergov kelishda qasddan bo'yin tovlaverdi. Shu sababli tumanimiz jinoyat qidiruv bo'limi xodimlariga alohida topshiriq berilib, ushbu shaxs tergov bo'limiga majburiy ravishda keltirildi. Tergov davomida aniqlanishicha, o'zining jinoiy sheriklari bilan birgalikda jinoiy til biriktirib, o'zlari ishlab kelgan greenhouse yangi qurilish uylar hududidan qurilish mollarini o'sha ish beruvchi bilan o'rtalarida bo'lgan nizo sababli hech kimga ma'lum qilmasdan yashirinishda talon-toroj qilib, o'z uylariga olib ketganligi aniqlandi. Ayni paytda tergov harakatlari tugatilib, jinoyat ishi ko'rib chiqish uchun sudga yuborilgan. Nodirbek Shamsiddin, Ilyos Zamonov, Yoshlar.